Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, siz bilan Bobur Ganiyev. Bugun 2021-yil 17-oktyabr. Eslatib o'taman hammangizga, hurmatli yurtdoshlar, mani maqsadim qonuniylikni targ'ib qilish edi. Qonuniylik. Lekin afsuski, bir mudrets aytgan ekan. То, что законно, не всегда справедливо, а то, что справедливо, не всегда законно. Eski xotiralar, negativ xotiralarni yo'q qilish maqsadida 30-sentyabrdan 17-oktyabrgacha ustimda bo'lgan kiyimlarni mana yoqib yubordim. Bugun 17-oktyabr 2021-yil. Hurmatli yurtdoshlar, men bir biznes boshladim. O'sha biznesimni qilishim uchun menda vaqt bo'lmaydi endi YouTube'da. O'z faoliyatimni olib borishimga. O'shaning uchun YouTube kanalimni Taftish Uz axborot agentligiga topshirdim. Men to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. O'zingizlarni asranglar va eng asosiysi yo'l harakati qoidasiga amal qilinglar. Xayr.